Qodirxon, bormisiz? Hoji aka bari. Hop. Qo'ydi o'ta удар i keldi. Liderlardan a? Ha, laykni bosib qo'ying. Hoji aka bugun mana yomg'irda oyoqni uzatib, maza qilib tomosha qiladigan qo'ylar kelgan. Naq bo'g'ozlardan bormi? Bugun videoda ko'rib bari kayf qilarishadi. Bugun a? Ha, Yechidasizlarmi tushadi 24 soat. Ey, bosishadi, eshitib turing. Hop. Narxi bombaga beraman. Ekezak ona bolalar va to'y deb turgan bo'g'oz qo'ylar. Zo'rladim. Ey, laykni bosib qo'ysin, kinoni qizig'i hali oldinda deydi. Boshladikmi? Boshladik. Joningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azzamjon menga bundaqa noyob yetik bo'g'oz qo'ylardan chiqaring degan akalarimizga, akalar, bugun biz Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchi o'ptimchilar qishlog'idamiz. Akalar, xudo xohlasa, videoni ko'rishdan oldin bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, bundaqa yetik bo'g'oz qo'yni narxini chiroyli qilib sindirib beraman deyotgan o'sha Abduqodir do'stimizni mini qo'y fermalar ekanmiz. Akalar, o'zlaridan biz chiroyli qilib bor ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Akalar, hafta kuniga bugun chorshanba, 2026-yil 11 fevral sanasida olinayotgan videomiz. Xudo xohlasa, chiroyli qilib biz обзор qilishga qaror qilganmiz. Bo'ylarini o'lchab bugun metrajni qo'ylab kelganman deyaptilar. Yo'masam chiroyli qilib o'zlaridan bor ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Sizlardan bitta laykni bosib, kommentariyada chiroyli fikrlaringni laykni bosib turasizlar, yo'masam Abduqodirni o'zlari. Assalomu alaykum, Azam aka. Kelib oldingiz. Abduqodir, bormisiz? Zo'rmisiz? Nimaga, Abduqodir? Bor aka. Kanalingizni ko'ryapman-da. Hop. Narxlar men o'ylaganchalik arzon emas, lekin o'ylaganingizdan ham arzon bo'ladi bugun. Bo'ladi, xudo xohlasa. Bomba bo'ladi, ishonib. Yor berasiz, xudo Bunaqa xohlasa. narx kanalingizda chiqmagan bo'ladi. Lekin videoda oxirigacha ko'rishsiz. 3 million 900 mingdan ham qo'yamiz. Chiroyli chiroyli zo'rlardan chiqadi. Hammasidan bas. Partiya partiya bo'lib Siz chiqadi. o'ylagan, siz kutgan qo'ylar bugun keldi. Keldi. Hoji aka, laykni ayamay bosing bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, yo'masam birinchi partiyamizni boshladik. Ayamay bossin, Mana 5-6 akalar. partiya qo'y chiqadi, Azam aka. Hop. Narxi o'ta yengil bo'ladi. Mana akalar, qo'ydi qarang, hammasi Bunaqa lekin gigant variantlarda. 1,5 million arzon bo'lmaydi, lekin 500 ming xotirjam arzon. 500 ming, 500 ming arzon bo'ladi. Akalar, bunday qarang, qo'yimda bitta bitta bunday ko'rinsin. Mana akalar, u qarang, archaniga bo'yi yetak. Akalar, Hammasi archa 1.20 bo'lsa. yo'lda ham tug'ib Mana uyga akalar, borib mashalloh, tug'adigan u qarang, qo'ydi qarang. Birinchi partiyaga 10 dona. Ko'pi uyga borib ham tug'adigan variantidan Uyga borib bular. ham tug'adi Akalar, bular, tagi mana qanday bo'lyapti asosan, lekin haqiqatdan qo'ying bormi desa bor deb cho'chimay aytaveradigan variantlar. Mashalloh. Metr qani? Metr deyap keling, tars tishlarini ko'rsatib. Mana akalar, ikki tish, yosh. Metrda сразу tars o'lchab o'lchab boraylikchi bo'lmasam. Ko'ryapsizmi? Mana akalar, qarang. Bu aka juni bilan turgan holatda. Mana qarang. Qarang. Mana yerdan aka, mana bunday qarang. Juni Necha? bilan turgan holat qarang, 90. Mana 90. ko'ryapsizmi? Mana bosilsa ham 89, 87, 1 sent 88. eksin. Qarang, siz aka shu narsa. Bir narsa demaymiz. Uni o'zlari bilib olishsin. Bu kichkina barra qo'zi emas, metrlab sotadigan. aka. 90 uryapti aka, mana eng kattasi emas, lekin bu qo'y. Bunday qaraydi. Eng o'rtacha akalar, mana. Mashalloh. Akalar, zo'rini olaman degan bo'lsangiz, laykni tirs tirs bosib qo'ying. Masha qo'ydi qarang, qo'ydi. Mana bu Haligi qarang. 4 tish. Qani, oching, pulni ko'rsat, To'rt ko'rsating, tish, mana. ko'rsating, ko'rsating, To'rt ko'rma. tish. 4 tish akalar, yosh, lekin qo'yinga qo'yib yuboring. Tagi ham naq, bunday yursinchi qo'y. Mana akalar. Soni nechta dedingiz? 10 dona aka. Soni 10 don. Mana akalar, bunday bitta bitta qo'y ko'rinar ekanda, bunday bitta bitta o'zida qo'y Aka, ko'rinadi. bularni- Akalar, mana. Mashalloh, lekin haqiqatdan hammasi egisi deb bergan cho'pon. Hop. Uni hali masalan cho'pon chaqiradida, 500 ta qo'yim bor, 600 ta qo'yim bor deydi. Ichidan yaqqanda chertib chertib tanlab sekin erinmaymiz. Obunachilar uchun kimgadir ertaga sotganimizdan keyin mana Uyaltirmash ko'ngli kerak. bo'lishi kerak. Biz o'zimizda Uyaltirmash yapda. kerak, ha, ha. O'shancha erinmay tanlab Bitta bitta tishlarigacha ko'rib, taglarigacha ko'rib olgansiz. Ehli o'zi yeb ichishigacha sinab keyin yeb deganmiz. Hamma yo'g'i xudo xohlasa uyaltirmaydi. Bunaqa qo'y tovolmaydi. Nimaga? Chunki u haligi nima deydi? 10 ta qo'yim bor desa, 100 ta qo'yim bor desa, bo'ldi, 100 tani oldim deyilmagan. Ha, talla talla Yuztani ichida kelinadi. bitta chiqqan может, 5 ta chiqqan может, yaxshisini tanlab tanlab, chertib chertib olib, chiroyli Olib qilib kelingan. Narxini ham lekin o'ziga yarasha arzon qilib Chiroyli qilib berasiz. Abduqodir xudo xohlasa ikki tish, to'rt tish, yoshlari yosh, lekin lekin egizchiga bergan cho'ponni o'zi. Hammasi egazachiga berilgan. Bir o'tgan yili aka hammasi egiz tuqqan bular. Hammasi egiz tuqqan. Chunki Hammasi egiz tuqqan. Akalar nima dedilar? Men chunki 200 ta qo'yni ichidan tanlab oldim. Chunki bir marta tuqqan, egiz tuqqan qo'ylar shunday. Qorinni o'zi emas turibdi, qorniga yetib olib bering mana. Qorni hozir ikkitadan tug'ib bersa bu qo'ylar xudo xohlasa omadingiz. Chunki 10 tonna egizak qo'y olaman degan obunachilarimiz ko'p edi. Lekin narxini siz chiroyli qilib bersangiz, bir joyga olishadi, xudo xohlasa. Qorinni qarang, qorinni o'zi. Hop, Bu endi yorilmagan tarvuz. Buni Shunday. ichiga hech kirib chiqmaganmiz. Hop. Buni aka 100% egizchiga berma, bitta 100% Bittalikka 100% garantiyasi Egiz bor. 90%. Akalar, mana. Egiz lekin 90%. Akalar, lekin xudo xohlasa haqiqatan qo'y zo'r, bo'ylarini ko'ryapsiz. Mana bitta eng kattasi o'lchangan yo'q mana. Mana shular qorinni qarang mana. Yaxshilab e'tibor bering. Xudo xohlasa chiroyli qilib beradilar. Bununi qarang. Mashalloh, lekin mashalloh. Haqiqatan akalar, zo'rini olamiz. Abduqodir, bunday qilaylik bo'lmasam. 10 tasini bir joyda olishadi. Bo'ldi. Bog'ladigan qilib aytasiz, xudo xohlasa. Aytib ketay, videomiz davomida boshiga ham qo'yib qo'yasizmi, qo'yib qo'yasiz, o'zingiz bilasiz. Короче, bayga kelib ko'raman deydigan odam ko'p bo'ladi. Hop. Kelganlarcha men qo'ylarni sotib yuboraman. Narxma-narxga ish qilaman. Kelib kelishsa, bayga kelishsa mehmon qilib, chiroyli qilib, xursand qilib jo'nataman. Hop. Lekin mana shu qo'y 10 ta chiqadimi birinchi? Kelishguncha sotilib ketadi. Sotilib ketib qolyapti. Qo'y tagi uzilmaydi. Boshqa qo'y kelsa, Bunday qilamiz, Abduqodir. Bo'yini o'lchab, tishlarini hamma ma'lumotni berasiz telefon orqali. Uyga boradi, yoqsa pul sanashadi. Obunachilar, men Abduqodirdan xursandman demaguncha to'xtamaymiz aka. Aniq a? Aniq. Narxi ham Joning sog' bo'lsin akalar, mana haqiqatdan qo'yimda e'tibor bering. Kichkina qo'y emas, o'zimiz jaydari aytib ketilganda bo'yi 90 ga qarab ketyapti mana. Bitta-bitta o't qo'y ko'rinsin deb, u bo'yinda tumorlari bor ham ko'p ekan akalar, egiz tumori bor ham borib ko'p ekan. Aka, ammo like bosishmasa Bo'ldi, bunday qilaylik, Abduqodir. Harakat qilib obunachilarimizga narxini yengillatib beraman deyapman-a. Tamom. Like bosishmasa bo'lmaydi. Narxini Like ayting, bo'ladi. eri bossin. Like Bo'ldi, tamom. bo'lmaydi. Bitta like shuni yengil bosib qo'ysa, kommentariyaga chiqadi, otangga rahmat deb tursin, narxi aka 7 milliondan ketdi. Abduqodir, odam cho'chitma. 6 million 800 dan mana aka. 6,5 million so'mdan, yengil. Hammani bo'ldi, oldim, jo'natib yubor desa, uyga boradi, bu sanashadi. Abduqodir, siz bugun kanalda yangisizda. Yengil arzon qilib bering, tamom. Yengil jo'natib yubor deysiz. Keyin kechki dasturlarimizga tushadi video. 24 soat uxlamay qo'y sotasiz. Kechki dasturlarimizga tushadi video. Aka, 24 soat emas, bizda uyqu degan narsa yo'q. Telefon qilishadi. Pul kelib tursa uxlamaysiz-da. Pul kelib tursa uxlamaysiz, Abduqodir. Hamma ham shuda aka. Hamma ham shu. Hamma ham tirikchilikda g'amida. Ha. Aka, like ayamay bosishadimi? Ha, bosh, tar bosib tashlaydi. Mana shu просмотр million dursin, like bossin bo'ldi. 6,5 dan sizni o'zingiz lekin. 6,5 million so'mdan olib borib tashlab berasiz. Oldim chiqarib yubar desin. O'tib ber, sunnatga o'tib ber deyishmasin. Oldim chiqarib yubar deb telefon qilsa. Barbar aka, akalar, nima bo'ldi? Arzon bo'lgan bo'lsa, yorib yubording deb qo'ying, mana. Ustiga kelishmay telefon qilsa, 5 tanga qora tashlash qilib ajab bo'lsa ham o'sha puldan ketaveradi. Gap so'z yo'q, akalar, xudo xohlasa shoshilib telefon qiling. 6 million 500 ming so'mdan 7,5 millionlik qo'ylar qo'yilib ketdi. Buni qarang qonuni. Mashalloh. Shoshiling, xudo xohlasa zo'rlari undaq maynoq mana kanalda chiqaradi. Like bosib, obuna bo'lib qo'ying. Bemalol. Bitta ikkita plus minus bo'ladi. Olsa kelishiladi. Masalan, buni qo'ydi o'zini olaman deysa, Kelishiladi. Uni qo'ydi olsa minus qo'shiladi. U o'zlarini haligisiga qarab. Ha, sharoitiga qarab akalar. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Xudo xohlasa shoshilib telefon qilinglar. Yo'masam biz Abduqodir keyingi partiyalar boshladingmi? Keyingi partiya aka. Dastavkasi qayergacha bo'ladi? Dastavka aka yer bo'lsa bo'ldi. Samarqand, Toshkent, O'zbekiston bo'yicha aka Samarqandgacha bepul. Undan u yog'iga Samarqandgacha bepul. Bo'ldi. Samarqand, Toshkent, Andijon, Farg'ona, Qo'qonlik akalarimizga Hindistonga ham dastavka qilib beramiz. Olib borib tashlab berasiz. Olib borib tashlab beramiz. Barbar aka, Alloh barakasini bersa akalar. Shoshilib telefon qiling, hali zo'rlari bundan oldinda. Akalar 5 million, 6 million 500 ming so'mdan bo'ldimi shunda? 6 million 500 dan Olib borib tashlab 65 millionga. 10 tasi. 65 Uyga boradi, yo'qsa bo'lsanadi. Xursand. 65 million pullari 130 Hay million. jonivor, mashalloh. Xudo xohlasa yaxshi niyat qilib oling aka. Yo'masam biz keyingi partiyalar boshladik, tamom. Abduqodir, Aka, bu qara. Uyqudagi ayiq uyg'ondi. Mana akalar uyqudagi haqiqatan mana yo'g'onligini qarang. Stadion qurib yuboradi. Belini qarang, beli yo'g'onligiga e'tibor bering. Mashalloh. Tishlarini ko'rsating yo'masam. Bu ikkinchi partiyamizga ya. Mana akalar. Ikki tishdan 4 tishga chiqarishni boshladi. 4 tishga o'tayotgan Bu variant. aka hali ancha o'sadi bu. Yosh. Akalar. Qo'ydi qara. Buni qarang. Bu narsa qarang, ko'ryapsizmi? Mashalloh. Bolani qanaqa beradi deb o'ylaysiz hali. Dumba razrezi zo'r. Dumbali Qo'yib yuboring, bo'ladi-yu. qo'yib yuboring. Shunaqadan beradi aka Mana bolani. akalar, mashalloh. Lekin qo'yda liderni O'nda olamiz zo'r degan aka, u aka. tagini qarang, naq bo'layotgan variantlardan dedi akalar mana. O tagi elindi qarang. Mashalloh. Hadi hozir nechta bu yerda? 10 ta bir pachka 10 dona. Ketadi. Akalar. Narx sinadi aka, bomba bo'lib ketadi. Mana. Soni 10 dona, lekin qo'ydi qarang. Lider deb buni qarang. Aka, buna qo'ydi bor, buni qo'ydi qara. Hech o'shani tik dumba akalar bu belni qarang. Odamini qo'lida bo'lsa, aka, buni mashina qo'y, sal Hali sariq yosh. bo'lib qolsa, Akalar. $1000 deb beryapti. Hech jonivor. Qorahini ham, aka, 8 million. Qora shahzoda degan ekanda o'zi ham mana shu. Akalar, mana. Bomba bo'ladi, aka, ishonavering. Oh, haqiqatdan liderini olamiz degan ekan. Soni 10 dona. Hammasi yetik bo'g'oz. Tishlarini ko'rsatingchi bo'lsa. Yosh ekan hali. Qo'zi Xudo ko'rdingiz? xohlasa. Ikki tish qo'z. O, qarang. Ikki tish qo'zi, Yosh. to'rt tish. Akalar, xudo xohlasa, lekin qo'yda lideri deydi. Zo'rini olamiz degan akalarimiz jo'natgan. Tishi zo'r. Mana, akalar. Ey, Abduqodir, qo'ydi qarang. Qo'ray deb turibdi-yu, aka, yo'lda tug'adi. Qani, o'sha endi ko'rsataylikchi. Bu endi bu tomonda ko'rinmayapti yana. Biz obunachilarimizdan talablari binoan deydi. Bo'g'oz oldim emas, ina bola oldim deb hisoblashaversin. Mana. Akalar, yelinni ko'ryapsizmi? Naq mana shunday bo'lib qolgan. Bo'g'oz emas, ina bola oldim, ina bola oldim deb hisoblashsin bu qo'yni. Xudo xohlasa, ina bola oldim deb hisoblashadi. Qadiravxon, yo'masam buni 10 tasini bir joyda bo'ladigan qilayting, yengil obunachilarimiz bo'ldi, jo'natib yubor deysiz. Ular qo'ydi, boshqalar kimdirlar qo'yyapti. Hamma ham har xil qo'yyapti, narxi yengil bo'ladi dedimmi? Ha. Oltini pastda 5 million 900 dan ketdi. 100 ming so'mdan kam o'tadi olasizmi endi? Ko'proq da o'ting. Oltidan demadim mana. Qanchadan bo'ladi o'shanda? 200 dan kam bo'lsin, 5 million 800 dan. Like ayamay bossin. Like bosmasa hisobmas. Uyga borib tug'adan qo'ylar. Bugun tug'adi. Like Xudo ayamay xohlasa. Bosib qo'ying, hoji aka, bugun bori bomba bo'ldi narxi. Bunaqa narx Bo'lmadi. oyda yilda bo'lmaydi. Like ayamay Bar baraka. Akalar, ketdi mana. 5 million 800 dan bo'ldimi o'shanda? 5 million 800 dan. Bo'ldi. 5 million 800 dan, aka, 10-ovini uyga boradi bu sana. Xudo Aka, bu xohlasa. qo'yni bari ko'rishgandan keyin uyqulari qochadi o'zi. O'zi. Ha, Xudo bu qo'y xohlasa. baqqasari miya. Dey, baqim, dey, bitta o'tkazinglar, baqim, dey. Miyalari dam olib, Mana, akalar, o'zi qo'ydi qarang. gapiradi. Ay, jonivor. Yosh eng asosan. Uyga boradi, aka, bo'lsa. Hammasi xudo xohlasa yetti bo'ldi. 5 million 800 ming so'mdan bo'ldi o'shanda. 24 soat aloqa. Andijon, Farg'ona, Qo'qonlik akalarimiz 24 soat uyga boradi bo'lsa nishadi. Shuni telefon qilib jo'nat deyishadi, 2 soat uzoq. Andijon, Qo'qonga bo'lsa, ha? Ha. Bo'ldi. Toshkentga bo'lsa Gap so'z, akalar. 5-4 soat ketadi. Sraz telefon qilib uyga boradi bo'lsa, yo'masam keyingi partiya tamom. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga udorlanamiz. Menga 4 dona bo'lsin degan akalarimizga o'sha yaqin bo'g'oz Kimdir qora ishqiboz, kimdir kimdir o'sha Edilboy arashan ishqibozlar deydi. Bu qarang basharlarni. Hammaga. Mashalloh. Ikki tishdan endi to'rt tishga o'tayotgan variantlardan deydi. Buni qarang. Mashalloh. Buni qarang. Qo'ydi lideri. Qo'zimi hali bu? Birinchi qoringa, akalar. Mana, mashalloh. Qo'ydi qarang. Liderini zo'rini olamiz degan akalarimizga videoni maksimal. Shorts qo'ylar ko'ryapsiz. Hay, jan turuni qarang. Ikkita damini beradi. Soni nechta bular? Ko'ryapsiz, 4 dona. 4 dona, akalar. Nima deyapti qo'ylar? Haqiqatdan qo'y sifati zo'r, chiroyli variantda. Qonun solib hammasi bilinyapti. O, Tuzatib, damni olib ko'rishadi-da, bu videoda kinoni hali qizig'i oldinda ko'rish Oldinda, xudo xohlasa. Narxi bilan Hammasi o'zi yelin tashlab, akalar, mana bilinyapti. Bo'g'oz 4 dona. Yaqin bo'g'oz olamiz degan akalarimizga videoni maksimalni daraja jo'natgan. Og'abek, aliga bunday qilaylik yo'masam, Qodirxon. Ha. To'rovini bitta bo'ladiganini ayting, jo'natib yubor deysiz. Polvonlik ham e'tibor berishdan ojiz qolamiz, qo'ydi. Aka. To'rovini bir joyda Mayda yengil. qilish kerak yo'q, Ha. partiya ko'p. Kun kech bo'lyapti o'zi, bo'ldi, tamom. 6 milliondan. Yo'q, o'tamiz ozginada. 5 million 9 dan. Hozirgilarni 5 million 800 dan chiqadi. Buni ham 5 million 800 dan tamom. Yengil. Like bosib qo'yishadi. Bosish tamom. Qarab turibman aka, hoji aka, like bosib qo'ying. Bo'ldi. Bar baraka, akalar, shoshiling. O'sha gap 5 million 800 ming so'mdan to'rovini oldim deysiz, Andijon, Farg'ona, Qo'qonga yetkazib beriladi. 24 soat aloqadasiz. Ash qo'zi turibdi-yu. Ha. Qo'zidan qani 8 million 9 million Bo'ldi. Gap so'z yo'q. Shoshilib telefon qiling. Tirs tirs. Olib deb qo'ysin. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Keyingi partiyalarmi? Keyingi partiya 24 Tamom. soat tushagan. Akalar, yo'masam biz 3-partiyamiz. Bu Aka. 3-partiyamizga Ya'ni 4 ta olaman deganlar bo'ladi, 2 ta olaman deganlar talabiga bino. Talablariga binoan deydi, akalar. Bular ham qorin solib, xudo xohlasa, naq bo'g'oz varianti. Mana qarang. Abduqodir, yo'masam ushlab tishlarini ko'rsatib, real tas yelillarni ko'rsatib video qo'yinglarchi, akalar. Mashalloh. Qani, ikki oching, polni oching, ko'rinsin. Ikki tish, birinchi qoringa, xudo xohlasa, akalar, naq bo'g'oz. Ushlang, tas ko'rinsin. Ushlang. Ushlang. Hay, jonivorlar, akalar, qorin solib, xudo xohlasa, bilinayotgan variantlarni deydi. Mashalloh. O'sha mahkam, sekin. Ushlang, tishlari ko'rinsin. Qani, bu ham ikki tish. Ikki tish, aka, ikki tish. Mashalloh. Ikki tishga olish olsin. Akalar. Mana, akalar. Aka, ikkita egizchisi bor. Endi egiz deb bergan. Mana. Aka, boshida aytgandim. Qaysi ikkita mana kraskalar. Mana. Ha, shu ikkala. Ikkala ikkitasi egizchiga beriladi deyaptilar. Xudo xohlasa, lekin qo'ydi yoshi yosh, lekin liderini so'ragan akalarimizga Lideri kelib qoldi. Mana, mashalloh. Qo'yni qarang, qizil jun, lekin toza hisor. Yemak ichma sog'ligi zo'r, garantiyalari bor. Aka. Bo'ldi, Abduqodir, bo'lmasam videoni ko'p cho'zmaylik. Tamom, bola degan narxini to'lovini ayting, yengil bo'lsin. Keyin. Yengil obunachilarimizga ham yorib yubording deyishsin. 6dan dunyo bo'ylab доставка qilib beraman. Endi keyin dunyo bo'ylab demasdan siz Andijon, Farg'onalik akalarimizga доставка qilib berib turing, tamom. Aka, bo'pti, Andijon, Farg'onalik akalarimizga Ha. Toshkentgacha, Samarqandgacha mayli 5 800 000dan доставка qilib beraman. Bo'ldi. Bari baraka. Aka, undan uyog'iga telefon qilishadi, aytyapman, jayini qizig'i yo'q, доставка qilib yetkazib beraveraman. Bemalol. O'ylanmay aka, 24 soat aloqadamiz. Shoshilishsin. O'tda tez shoshilsin, YouTube'da bir sekund turmaydi bu qo'y. Telefon qilishsin, ketdi Bo'ldi, akalar. kelsa uyga 5 million deyishsin. 800 ming so'mdan xudo xohlasa Qo'ram qo'ydi deydi, naq bo'g'oz deydi. Variant. O yelin tashlab xudo xohlasa hammasiniki bilinib qoldi. Qarang, qo'ydi. Mashalloh. Aka, 4 dona olamiz bu qo'y degan akalarimiz. Aytyapman, bu qo'ylarni olgandan keyin uyqusi qochadi. Bu qo'ylardi-ya, mana akalar. Hozir qachon yetib kelarkan deydi, bu qo'yni qarang. Bo'ldi. Go'zalligi. Gap so'z yo'q, akalar, shoshilib telefon qiling, yo bo'lmasam keyingi partiyalar tomon. Akalar, yo bo'lmasam biz bundaqa qo'ydi liderini olamiz Barra degan qo'zini akalarimiz. Narxida aka, barra qo'zi. Barra qo'zini narxida bo'lsin degan akalarimizga xudo xohlasa qulay narxlarda soliqda liderini boqamiz degan akalarimizga, kambag'alni boy qiladigan variantidan so'ragan akalarimizga yetib keldi. Kambag'alni bo'y emas, Qo'yni qarang. Boradi aka bu Akalar, qo'y. Narxi- nima deyapti buni aka, nima deyapti bu qo'ylar, nima deyapti deydi aka, mana qo'ydi lideri. Aka, bular Oh. 50 kelli bo'g'oz hammasi. 50 kellik bo'g'oz. 50 kelli. Normal. Qo'chqor yurgan. Qo'chqordan yurgan. Akalar, mana. Sizga bu partiya ichida aytyapman, ko'p kelib qolgandi. Ha, 50 kellik bo'g'oz omadlarni sinab ko'rishdi. Yoshlari qanaqa? Endi qarang-da. Ushlab tishlarini bo'lmasam ko'rsatib yuboraylik, yoshlariga. Yoshroq bo'lsin, xudo xohlasa tug'dirib yurishaveradi. O'zi Mana реальный bo'ldi. Soni nechta dedingiz bo'ladi? Bo'ldi. Soni 8 bosh. Soni 8 bosh. Akalar, mana. De qo'ydi qarang. Liderini olamiz degan ekan. Bir ashta yursin, ashtim, de yursinchi. Mana, akalar. Qo'y soni 8 dona. Akalar, xudo xohlasa bo'g'oz chiqsa omadingiz. Endi 50 kellik yog'i. Mana. Lekin qo'yavering, qo'yavering, bunday yursinchi. Qodirali, bunday qilaylik, tamom, buni hammasini bir joyda olishadi. Jo'natib yubordik, kichkina barra qo'zichoqni narxida olib ketsin. Haligi nimaga arzon sotyapti degan akalarimiz o'ylanib qolishsin. Narasada Hop. Bo'g'oz qo'y chiqaryapmiz a. Bo'g'oz qo'yni 100% bo'g'oziga ishonch hosil qilib keyin chiqaramiz. Hop. Bu bo'g'oz 100% ishonch hosil qila olmadi. Endi 50 kellik. hozir Narxi kimniga arzon. Sotsak, agar bo'g'oz chiqib bo'lsa, so'yib yuborishsa, bo'g'oz chiqib bo'lsa, unda gunoh bo'lib qoladi. Ha, 50 kellik. 50 50 deb beraylik. Baqa haydang. Ishonchim. Baqa. Bo'ldi, Narxi tamom. Eshitib turing. Bola degan marga tortishmaydigan narx ayting, bo'ldi. Kecha YouTube'larda o'zingiz ko'ryapsiz. 4,5dan barra qo'zi qo'y. Ha. 4,5dan emas, 43dan qo'yib beraman. Yo'q, 4 milliondan Qodirali. Yengil obunachilar ham 8 tani olishadi. Eshitib turing. Ha. Ikkita emay bosishadi. Hop. 8 tani jo'nat deyishadi. O'sha Ha. gap sizlar o'zingiz 4 milliondan ketdi. Lekin 1000 so'm o'tib ber deb telefon qilsa ham 3 million 999 mingdan ham to'g'ri Bo'lmaydi, kelmaydi. bo'ldi. Telefon qilishadi. Bari aka, akalar, mana. Nima bo'ldi? Arzon bo'lgan bo'lsa, otangga rahmat yozib qo'ying. 4 million so'mdan qo'ysa, like lekin bosishmasa hisob qonida bolasi qolsa 4 million so'm aka, omadingiz bir sinab ko'ring. Haqiqatdan yoshligi yosh, lekin borgandan keyin ham bitta-bitta tishlarni ko'raverasiz. 4 million so'mdan lekin qulay bo'ldi menimcha. Qodirali, nimaga arzon qo'yadi? Buni maqsad sotish kerak, bo'shash kerak. Buni Past bari ya kasal ekan o'ylab qolishmasin. Bir hafta xotirjam garantiyasi bor. Aka, 15 kun sinavasi. Xotirjam. Xotirjam o'ylab. Bo'ldi, gap so'z yo'q akalar. Zo'r, qo'y Tirs sifati ham tirs. bir-biridan go'zal. Shoshiling akalar, xudo xohlasa 4 million so'mdan kichkina qo'zichoq ham berga yo'q. Buni narxi arzon bo'ldi menimcha. Bo'ldi, gap so'z yo'q akalar, yo bo'lmasam biz keyingi partiyalar tamom shoshilamiz. Toza arashanni izlayverdingizmi? Mana o'sha 100 ga 100 desak adashib qolamiz, lekin 100 ga Tozasi 100 desak aka, yolg'on bo'lib yolg'on bo'lib qoladi. qoladi. 100 ga buni 100 ga 100 tozasi bo'lsa, mashina o'zini Bu puli aka, u qarang. 10 ming, 20 ming dollarga qarab ketib qolyapti akalar. Birinchi bolasi. Mana uni qarang. Bu yilgi Mashalloh. bolasi. Bu yilgi bola. O'tgan Buniki yilgi u o'tgan yilgi bolasi. Inasi bo'g'oz yana. Eti ham Mana, baliq bo'lyapti. Mashalloh, uni qarang. Bu Nima deyapti? 50 Uni kelli bering, bo'g'oz. mashalloh. Lekin tozasini izlab yurgan akalarimizga videoni maksimal darajada jo'natib 50 qo'ying. kelli bo'g'oz. Bunisi 50 kilo o'zi qorni tashlab Bunisi bilinib qarang. qolibdi shekilli bo'g'ozligi ham. Mana. Yaqin bo'g'oz unisi ham. Qo'yavering, qo'yavering, qo'yavering. Bo'g'oz. Sekin bitta yaqini ko'radi. Xudo xohlasa garantiyali ona bola izlab yurgan akalarimizga. Cho'zmaylar, mana yomg'ir. Yomg'ir ham boshladi o'zi mana. Narxi mana. Bo'ladigan. 15,5 millionga ketdi. Bari baraka 15 million 500 ming so'mga olib borib tashlab beriladi. Bo'ldi. Akalar, 15 million 500 ming so'mga ona bola uchalasi yetib boradi. Bunikichi? Buni qo'zlar nima deyapti? Bollari nima buni? Noyobidan. Qo'chqor sovli. Qo'chqorcha soliqcha. Akalar, lekin noyob video mana. Tishini ochib Ay jonivor ko'rsatib, akalar. tishi Ekezachini qarang. Mashalloh. Yellikda tish chiqarib ekan. Yosh akalar mana. Xudo xohlasa echishdan to'sha. Bollari biri qo'chqor, biri sovliq. Qanday yurgizing? Maza Mana, qilishadi. akalar. Buni. Narxi Bo'ladiganini ayting. Keyin videoni ko'p cho'zmay, yomg'ir o'zi ham 10 boshlab. million. Yo'q, bo'ladigan. 9,5 millionga ketdi. 9 million 200. Bari qancha bo'ldi? 9 million 200 ga obunachilar like tars bosib Bosishi. qo'yishsin. Bo'ldi, gap so'z. Akalar, xudo xolasa shoshilib telefon qiling. 9 million 200 ming so'mga bu ona bola dastlabki Andijon, Farg'ona bo'ylab ketaveradi. Bu liderini olamiz degan akalarimizga telefon qiling, 15,5 million ket. 24 soat, akalar, kun kech bo'lyapti o'zi. Telefon qilavering, tamom. Akalar, bo'lmasam biz keyingi partiyalarimizga bunaqa arashanlardan boqaman menga zo'ridan bo'lsin degan akalarimizga. 8 dona. Boqib, ishonaverib. Qo'ydi zo'ri, Yarasha. liderini. Aka, bu Ashna buni ichida yursin, bitta qo'y. 6 tishi bo'lsa ham Mana, bekorga. Akalar. 6 tishi yo'q ichida. 4 tish, aka. Eng katta 4 tish. ikkita 4 tishi Akalar, bor. mana. Qolgani Mashalloh, qo'ydi. ikkita tishi bor. Qolgani Liderini olamiz to'rtta degan po'za, akalarimiz. tish yormagan. Tish yormagan, lekin qo'ydi zo'rini olamiz degan akalarimiz Aka, videoni real narsa. Maksimal. Ikki tishmi bu? Ikki tish. Yosh. Akalar, nima deyapti qo'ylar? De qo'ydi. Bu qara shalladi, qarang, akalar. Qulog'ida hammasini embililami. Ikki tish. Uchtasi ikki tish. Ikkitasi 4 tish. Bular ham hammasi bo'g'oz. Qoralari qo'lda, Akalar, tish yormagan. mana. Mashalloh. Hammasi bo'g'oz bular ham. Soni 8 dona. Qo'ylar 80. Yemoq ichmoq soligi zo'r. Maza qilishadi. Garantiya, xotirjam. Akalar, mana 8 tani bir joyda oldim deydi, narxini aytadilar, xudo xohlasa chiroyli qilib beradilar. Bo'ldi, tamom. Abduqodir, narxi bo'ladiganini ayting, yengil bo'lsin. 6 milliondan aka. 6 million so'mdanmi? 5,5 milliondan deng, obunachilarimiz ham yorib yubording deysin. Keyin 5,5 million so'mdan hammasi bir yo'q, hammasi bir joyga. Yengil 5,5 milliondan hammasi 5800 sariq pariq dan bo'pti. Optimiga. Yo, endi yana o'ting hammasini. Mana qo'yni qarang siz. Bo'ldi. Qo'y ko'rishdi mana. Mana yuzini qarang endi, mana qarang. Mana ko'ryapsiz. Haqiqatdan qo'y tishiga ham hali tishi ham buzmabdi o'zi. Buzmabdi, belini, Yosh. yelkani. Mana qarang, qo'zi. Bo'pti, keling, tamom. 5,5 milliondan. Yo'q, aka. O'ting. 5 million 800 dan ham emas, 5 million 700 dan bo'ldi. 5 million 600 dan. Barbar aka, 5 million deb qo'ysin. 5 Tamom. million 600 ming so'mdan ketdi. Tamom, akalar, mana arashanlardi. Narxi o'ta sut ekin bo'ldi menimcha, lekin shoshilib telefon qiling. 5 million 600 ming so'mdan 24 soat alohida mana kun o'zi kech bo'ldi. Telefon qilavering bemalol. Bitadi, aka. Tamom, akalar, shoshilamiz. Bo'lmasam keyingi partiyalar ha. Tamom. Akalar, bundaqa qo'zini liderini olaman dedingizmi? Arzonida to'g'li. Yosh birinchi qornini o'zim qo'chqorni zo'rini qo'shib, zotga o'sha o'zim Aka, tavsiya qilaman shu Boshida qo'ylarni. aytdim-a, 3 million 900 dan deb. 3 million 900 Endi dan. qarab turing. Yana obunachilarimizga xursand qilaman dedim. Ha. 3 million 800 mingdan. Barbar aka, akalar, mana 3 million 800 ming so'mdan 7 oylik sog'liq qo'z so'ragan akalarimizga xudo xolasa ketdi. Laykni eng qo'yib qo'ying, soriq qo'z qo'ydi qarang. Qo'chqorni zo'rini qo'shing mana shularga. Bu to'rtta bitta sotiladi. To'rov bir joyda ketadi. Ha. Hammasi o'zi quloqlardan baldaqlari bor, xudo xolasa shoshilib telefon qiling. 3 million 800 ming so'mdan uyga boradi aka, pul sanaysiz. Shoshilib telefon qilavering. Qodirxon, keyingi partiya ham bo'lmasam 24 soat aloqadamiz. O'sha gap. Tamom. Bo'l, gap so'z akalar, tamom, shoshilamiz. Akalar, lideri deydi, lideri qo'zini qarang. Aka, Mashalloh. o'zini Qo'ydi qarang. olsa qarang, Nima 5000 deyapti? dollar. 5000 dollar o'zini olishsa. Enasi buni olsa qarang, narxi. U tarzda. Akalar, mashalloh, ona bolani liderini izlagan akalarimizga Sog'lig'i bir Shu. hafta xotirjam sinab olishaveradi, aka. Mana Bo'ladigan narxi yomg'ir boshlab qoldi, aytyapman. O'zi mana yomg'ir yog'ishni boshladi o'zi, tamom. Yomg'irda telefon qilish obunachilarimiz bugun xursand qilaman. Qancha bo'ladigani? 8,5 million ketdi. Yo'q, 8 millionga. Yo, 8 million so'mga haligi yorib yuboring. Eshitib turing. Bolani o'zini puli bo'lsin mana. Bolani bu Bo'l, tamom. Aka. 8 million so'm Berishadi. berishadi. Bermaydi-yu, aka. 8 million so'm. 8 million 300 ga ketdi. Yo'q, 100 bo'pti. Yo'q, o'ting bo'pti. 200 bo'ldi. Bo'ldi. Barbar aka, akalar. 8 million 200 ming so'mga bu ona bola yetib boradi 24 soat aloqada. Bu yog'ida yangi tug'ilgan variantidan deydi mana. Buni bolasi nima, og'a haligi? Qodirxon? Haligi qisir sog'liq pulida oladi. Bolasi qo'chqor buni. Akalar, mana bola qo'chqor, yangi ona bola. Buni ko'rsatib qo'ying, buni Shoshilishsin. qo'ydirish Mana akalar, o'tib qarang. Onasi ko'rsatib. Yangi bu qo'zi bir 2 kunlik bo'ldi Qo'yni deysizmi? olishadi, eshittiring. Zo'r narsa, zo'r Ha. ideyada. Bu qo'yni olishadi, mahallaga sut tarqatishadi. Mahallaga sut tarqat. Akalar, mana bu qarang. Buni bo'pti, bo'ladiganini ayting, keyin tamom. 6,5 millionga ketdi. Barbar aka, sen o'shdan 6 millionga. 6 million. Yengil. Aytganimiz bo'lmadi. Hop. Keyin yengil. 6 million 300 ga. 6 million 200 ga bo'ldi, tamom, assalom. Barbar aka, akalar. 6 million 200 mingga Bo'ldi, otaga gap rahmat deb qo'ysin. Shoshiling. Keyingi partiyalar. Video davomida oxirigacha ko'rganda uyida qo'y to'lib keta olsa, agar Bo'ldi. Laykni ayamay bosib qo'ysin. Bo'ldi, gap yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Akalar, bo'lmasam chunki shu yerda to'xtatamiz videolarni. Ha, to'xtadik. Tamom.